И boshlandi stream. Assalomu alaykum, do'stlar. Bugungi videoda biz Roblox o'sha trenddagi o'yinni o'ynaymiz. Men endi kirdim, levelim katta emas. Yangi YouTube kanal, obuna bo'lib qo'yinglar. Ha, ko'r. To'xtayman, video boshlandi. A, o'lsin, tushib ketdim. Ay, Ey do'stlar, bu o'yinni qanaqa qilib o'ynaydi, kommentga yozinglar biladiganlar. Uf, buncha sekin yuradi bu. Buncha sekin yuraverar ekan. E, o'lsin, tushib ketib qolyapti. Так. Yo'q, hammaga salom, do'stlar. Bugungi videoda biz o'sha trendda bo'lgan A, o'yinni o'lib ketsan. Bas. Qandan kuchaysan? Voy. Voy, bugun yuzga kerak, nimadir deyotibdi-yu. Kanalimni qaytardim, tabriklasanglar bo'ladi. Так, levelimni ko'tardim ozgincha. Voy, o'lsin, hammasi pul, pul, pul. Kerak emas. Ye, nari eng chetdan yurish kerak edi-ku. Yo, what's up? Nima bu? Qayerdan yuramiz biz? E, qayerdasiz? Boshida. Hali o'tmadim. Va o'lsin, yerga tushib ketyapti. Voy, man sakrashim ham shart emas, qizig'i. Ana ularchi. Bu blok o'zidan unaqasi. Salom, sakravering. Sakrang. Ana. Man sakrashim ham shart emas, ko'ryapsizmi? Ey, bu tutib oladi sizni. Qani, i la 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 tralalamidi nima edi? O'lsin. Kapuchino as. Ye, manga yetib oldi. Qarang. Udar tez yetyapman. Shu o'tyapti-ku. Azab. Ye, sakrayapman. Qarang, chatga yozaman. Hello. Bizga sabr, do'stlar. Ha, kim edi? Hello. Qarang, sizam chatga nimadir devaring. Hello chat devaring. Hello, YouTube ahli, sizlar bilan men blog emas, albatta liderlar, lider gaming bo'laman. O'tdim. Ye, lider. Asabim. Tamam, Tavbat. eslavardi blok. Yalla, uzr. Так, mana shu yerda так, что o'zim ismimni yozaman, Behruz deb yozaman, do'stlar, ko'ringlar. Так, B qani endi bu yerda? Voy, Bni ham topish. Nimadir deng. Chatga yoqib qo'ying. B qani B? Siz yozsizmi? Qotib qoldi chat. Yana tashkil bu itday kuchlisi keldi mana. Kim bu? Dadaxonmi, nima deb yozibdi? Uy. Ama yonimda bor. Sonicmi bu? Muncha tez uchib ketdi WhatsApp, negur. Mana o'sha rang-barang orqasida yonida. Ha. O'sha mani oldimda o'tib ketdi hozir. Manda orqamda yonadiganim yashil. Ye, man вообще o'tib ketyaptim sakrasam. Do'stlar, hammaga xayr. Obuna bo'linglar. Bu o'yinni taxminan 5 ta obunachim bo'lgandan keyin o'ynayman. Boshqa o'yin kirmayman. Yomon asabim buzilib ketdi, do'stlar.